Chap biqin, o'ng biqin, chap biqin, o'ng biqin. Assalomu alaykum, мороженое nechi pul mana bunisi? Chiroyli qiz ekan. Вообще chiroyli qiz ekan. Bor, gap ot. Gap otaymi? Ha, bor. Kassa bu yoqda. E, to'xta. Ha? Мороженое olyapti hozir, tanishsam, keyin pulni manga to'latmasin. Ye. Ketib olsin, keyin gap otaman. Kallang ishlaydi san. Rahmat. E, bor, ketyapti, qara. Bor, bor. E, ho'kiz. Ha, bor endi, gapirmaysan, nima qilib o'tiribsan? To'xta, hozir kartochka, piyoz olyapti. Hozir tanishsam, keyin pulni man beramanmi? Ye, kallang ishlaydi san. Shunga hozir o'zi olsin, pulni to'lasin, keyin borib tanishaveraman. Bor endi. Yur endi, tanishamiz. Bor, ketyapti. Bor, tez tez. E, qiz. Ya, bu evimizga kirib ketdi-ku. Yomon bir past bola ekansan-da. Bor, ichkariga kir, lavash pavash olib bersang, shu nomerini beradi. Bor. Ey, расход da. Bo'ldi, shularni tayyorlab turing, hozir kelaman. Aka, mana shu qiz yoqib qolib, tanishmoqchi edim. Shunga nima yeyapti? Qimmatga narsa yemayaptimi? Pulni o'zim to'layman. Yo'q aka, FC 20 yillik munosabati bilan ikkita kombo chiqazganmiz. Tohir Sodiq kombosi, Husnorik kombosi. Husnorik kombosida tovuqli lavash, mojito, kartoshka fri bo'ladi. Narxi 57 ming so'm. Tohir Sodiq kombosida macho lavash, Pepsi, kartoshka fri bo'ladi. Narxi 71 ming so'm. Ikkalasi 128 ming. Zo'r-ku. Tabriklayman 20 yilliklaring bilan. Man EVC rosa yaxshi ko'raman. Bo'ldi aka, to'layveraman. Bo'ldi aka. Yaxshi qiz, lavashlaringiz keldi. Qarang, rosa yoqib qoldingiz menga. Tanishsak bo'ladimi? Xafa bo'lmang aka, siz menga umuman yoqmadingiz. Rangingiz ham qop qora ekan. To'rqin qilsin. Tanishmaysizmi men bilan? Yo'q. Bor, yo'qol. Oshdan o'l unda. Счёт ingni o'zing to'la. E, nima bo'ldi? Yur, lavash yeymiz, jo'ra. A, qiz nima bo'ldi? E, o'lsin shu qizlar. O'lsin. O'g'lim. O'tir. O'tir, o'tir. O'g'lim. Onang o'lgandan keyin hamma ishlar menga qolib ketdi. Bir uylantiray ham demading, a? Ha, mayli. Eslaysanmi, o'g'lim? Qilib qo'ysang, tagingni tozalab yurardim. Ichimdan bo'lib qolsa, ovozi eshitilmasin deb ko'chaga chiqib ketardim. Seni uyg'otmay deb ovozi baland edi. Ha, mayli. Bavini esladingmi? Onang kirlarni bavida yuvardi. Hamma dog'lari ketardi. Bavi zo'rda. O'g'lim. Yana qancha umrim qoldi, bilmayman. Agar men ham o'tib ketib qolsam, ona ikkalamiz haqqimizga duolar qilib turasanmi? Va'da berasanmi? Nima? Va'da beraman, dadajon, demaysanmi? O'g'lim, man senga серьёзно gapiryapman-da, jon kuydirib gapiryapman. Va'da beraman, dadajon, de, nima, qiyinmi? Va'da beraman, dada. Yo, mana nos chekka. Mana ho'kiz nos chekka. Man shuncha gapirib yotibman. Mana nos chekib olgan. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Yo o'lay, yo o'lay. Artist, ana artist. Petrushkami, kim edi? Rayhonman. A, Rayhon, sizni rosa yaxshi ko'ramiz, oilaviy muxlisingiz biz. Birga uchamiz ekanda, ha? Ha, shunaqa. O'pta ko'rishamiz, o'ting biz tomonga ya. Rayhon, man sevaman. Ichini eri bor, eri bor. Qani, qani? Mana, Ha? mana, Qani? mana, mana. Asalcha. Rostdan o'zi-ku. O'zi, o'zi. Asta, asta sezdirma. Yana bitta qara, yana bitta. Bitta qara, bitta qara. O'zi. San nima qilyapsan? Hammang kelma endi, hammang kelma, onasini ham sen. Rasmga tushaylik. Selfie qilamiz. Chiqdi. Sovqotmayapsizmi? Man sevaman, o'ylay agar sevaman bak. Ey, churi. Yeri bor, mol. Yo ichma напитка sini. Напитка sini nima ichyapsan? Kechirash. Shalom. Aka, nima qilyapsiz? Ramashkamidi, kim edingiz? Rayhonman. Ha, Rayhon, bitta savolimiz bor edi, agar malol kelmasa. Rosa qiziqamiz. Anu qizil ko'ylagim meniki emas deganmisiz? O'sha ko'ylak kimniki? Innamniki. Ha, enangiznikimi? Kimniki? Enasiniki. Ha, men aytdim, katta u ko'ylakda. Hamma rasm tushib, qani ko'raylik, kim ekan? E, Rayhon-ku, menga yoqmaydi umuman. Gruppadagilar, man O'zbekiston havo yo'llarida biznesda Rayhon bilan uchyaman. Ovqatlarni qaranglar, ovqatlar вообще zo'r ekan, вкусно ekan, вкусно. Rayhon jo'ra, bitta bularga qalaysizlar devor. Aka, to'g'risi jonimga tegdingiz. Tinch qo'yinglar mani. Kibr ekan, kibr. Ye. Hurmatli yo'lovchilar, o'z joylarga o'tirib olinglar. Bo'pti, kabach kim edi, kim edi isming? Rayhonman. Ha, Rayhon. Vino ichasanmi, yo'qmi? Yo'q. Ichmasang bizga olib ber, bizni limit tugadi, orqada ichamiz. Давай. Man sevaman. Sen mashina nimasini sevasan? Ha, nimasini sevasan? Vino beryapti, bo'ldi. Men Rayhonni ko'zini sevaman. Ko'zini sevaman, ko'zingizni qising, ko'zingizni qising siz. Mana qilib o'ting. Turgan butganni sevaverasiz ekanda siz. Voy, styuardessani ham sevyapsan. Yo'q, kerak emas, endi hech kim kerak emas. Mandan battariga uchraysan, ha. Man ketsam xor bo'lasan. Bir kosa ovqatingni ham pishirib Sansirama, kim sansirayapti? Sansirayman, sansirayman. Ketasanmi? Ket, bor. Ketaman ham, Bor. ketaman ham. Yur, oldimga tush. Sidiralmay o'l, otangga o'xshab. Yur, tez tez bor. Basharing qurg'urlar. Sallaga tegib man nima ko'rdim? Seni G'ingshima, g'ingshima, hayda, turib tur. Ha, nima qaytding? Man siz uchun qaytganim yo'q. Yoshlik tarog'im qolib ketibdi. O'likka o'xshab uzala tushib yotolmay sal nariroqqa turing. Ya, oyog'ingni tort. Ha. Qani meni tarog'im, a? Yig'layapti. Boshingizni ko'taring. Bunaqa yostiq tagida qolganmi? Mana ko'tingiz tagiga bosib yotib olgansiz. Oyog'ingizni torting, meni yo'lim to'smang. Yur, oldimga tush. Beting chirigin, mollar. San ham erta katta bo'lsang otangga o'xshagan bir Yomon ey. O'chir! Mana shu yerda turib tur. Ha. Kechirim so'ramang. Qaytganim yo'q. Dazmolda o'chiribmanmi, yo'qmi, shuni bir ko'ray dedim. Ha, o'chiribman. Bolani ber. Nima muncha mizig'ing oqizib yig'layverasan? Yur, oldimga tush. Otangga o'xshamay o'l, Mirza terak. O'chir, o'chir, o'chir. Tur mana shu yerda. Jim. Ha. Ukang. Yalinmang. Men siz uchun qaytganim yo'q, tushundingizmi? Aptini qara buni, qora tappi. Nimasiga tekkan ekanman shuni? Zo'rsiz, siz zo'rsiz. Lalako'ga kelganman, tushundingizmi? Nima edi u? Bolani tagligi tinch uxlaydi, tagi quruq turadi, allergiya chaqirmaydi. Yur, oldimga tush. Tez yur. O'chir, o'chir. Manakkinang chirisin sanlar. Nima ovqat qilay? Sen ketmadingmi? Mana bolalaringiz yig'lab qoldi, ichkib, dadam, dadam deb. To'ymala dadangga. Men hech narsa demadim-ku. O'chir. Qachon ketasan qayt? Ertalab ketaman nonushta qilib. Sen hayotda ketmaysan. Sanlarni fishkalaring shu. Ketaman, ketaman deb qo'rqitasan odamni. Sevmaysanmi hay? Men ketdim, ovqat qilaman. Nima ovqat? Qaydan bilay? Qara orasizmi? Bizni sevgimiz boshqacha.